Assalomu alaykum, kuzatuvchilar. Navbatdagi xunajin bo'g'oz molimiz. 8 oylikdan o'tgan. Yeb ichishlari, sog'ligiga garantiya. Bo'ylari 115 sm. O'zi yelinlari ham qo'zg'ab qo'ygan. Birinchi qorin akalar. Kurak ham chiqargan, ikki dona kuragi bor. Narxi ham juda arzon, juda qulay narxda mol qilib olaman desangiz, akalar, juda yuvosh. Bo'ylari 115 sm. Narxi 16,5 million so'm deb belgiladik, akalar. Xudo xolasa qoplaveradigan variantidan. Manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Buromat qishlog'ida. Bugungi sanamiz 6-mart, hafta kuniga juma. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Mol sog'lom. Hamma yog'iga garantiyasini beramiz, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar.